Siz qidirib yurgan narsa bizlarga yetib keldi. O'sha Nokia telefonlari 2026 versiyada. Bu tugmali telefonlarimizni ko'pchilik so'raydi, Nokia telefonlaringiz bormi deb. Telefon cherkingda bor bu. Yoruk telefon. Shu Nokiaga nimasiga besh ketaman, korpus bilan knopkalarini judayam tiniq qilib chiqaradida. Komplektidan o'sha hammaga tanish Nokia. Зарядный, батарейка si Nokia va dokument. Sog'inganlar uchun ana o'sha telefon. Bu telefonimiz modeli Nokia 150 2026 versiyasi bo'ladi. Bu telefonimiz narxi 350 ming so'm. Byudjetni arzonroq xohlaganlar uchun Nokia 105 4G modeli bor. Bu ham 2026 versiyada. Bu narxi 220 ming so'm chiqadi. Instagram sahifamizga obuna bo'lib kelgan mijozlarimizga yana 10% chegirmamiz mavjud.